Alaykum, assalomu alaykum. Qadrli Usta Sherzod kanali obunachilari, akalar, ukalar. Bu safargi ishimiz Samarqand viloyati Pazarg'on tumani Qorasuv jome masjidida qilib bitkazilgan. Bu ishimizga молочный hamda shokolad tunukalardan foydalanib, 0,35 qalinlikdagi tunukamizni 1 kvadrat metrini река саморез esa usta haqqi jamiki xarajatlari ichida 120 ming so'mdan Qorasuv masjidimizga qilib berganmiz. Bitta ko'rib baho berib, yoqsa laykni gumburlatib bosib qo'yasizlar, akalar. Bu masjidimizni aylana atrof козырёк va mana bunaqa ayvonini qilib berdik. Ikkita kosmos hamda chekkalariga roverlarni aylantirib qilib berganmiz. Akalar, bu 120 mingni ichiga roveri va kosmoslari kirmaydi. Bular отдельный narxda. Roverlarini 1 kvadrat 1 metrini 70 ming so'mdan, kosmoslarimizda esa 200 dollardan qilib beramiz. Sizlar bilan Usta Sherzod bo'ldi. Ma'lumotlarimiz yoqqan bo'lsa, kanalga подписка bosib, layk tugmasini bosib qo'yasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.